Assalomu alaykum do'stlar. Bugun dushanba va har doimgidek bizda kripto bozor holati bo'yicha qisqacha obzor bo'lmasam ketdik. Bitcoin USDT bir kunlik time frame'da ko'rib turganlaringizdek Bitcoin narxi mana bu savdo kanalidan buzib tepaga chiqdi va narx yangi maksimumga yetdi. Qaraydigan bo'lsak 111.850 dollar darajada va savdo kanalining pastki darajasini mana bu testdan o'tkazdi. Va shu yerda hozir turibmiz endi. Nimaga bunday turib qoldik? Chunki tepada 112.000, 113.000 dollar narx darajasida bizda sotuvchilar faollashyapti. Chunki Fibonacci uровни darajasi bo'yicha 112.000 dan 13.000 da sotuvchilar bosimi bor. Keyin RSI bo'yicha qaraydigan bo'lsak, RSI indikatorlarini qarasangiz, hamma indikatorlar yonib turibdi. Mana bu tepada. Bu indikatorlarni уже разгрузка qilish kerak. U degani narx sal pastroqqa tushishi kerak yoki bo'lmasa mana shu yerda turib flat bo'lishi kerak. Shuni hisobiga hozir bir joyda turibmiz. Juda ham bozorimiz juda ham qiziqarsiz. Hozir bir joyda turib qoldi. Shuning uchun qanaqadir yangilik bo'lsa kuchli narxni tepaga olib chiqishadi. 120.000 dollar yoki 128.000 dollargacha tepaga olib chiqishi mumkin. Agar kuchli yangilik chiqadigan bo'lsa. Bo'lmasa men o'zim narxni pastga tushishini kutyapman. Chunki mana bu indikatorlar hammasi eng cho'qqi yuqori darajalarga yetishdi. Bu pastga tushishi kerak indikator. Shuning uchun narximiz ham yoki tushishi kerak yoki flat bo'lib bu yoqqa yurish kerak. Bitcoin agar pastga tushadigan nimani ko'radigan bo'lsak, pastga tushish qatgacha tushishi mumkin. Bizga hozir хотя бы mana bu joyga tushish kerak 104.000, undan ham pastroqqa tushadigan bo'lsa примерно 100.000 largacha tushish kerak mana bu joygacha. 100.000, 105.000 orasiga agar narx tushadigan bo'lsa, bu juda ham yaxshi korreksiya bo'ladi bozor uchun. Faqat shunaqa hozir bu Bitcoinning nimasi bizda. Bir kunlik nimasi bu. Endi hozir haftalik nimasini ko'ramiz Bitcoinni. Haftalik ko'rib turganlar, haftalik time frame Bitcoin USDT para. Bu yerda qarasanglar, Bitcoinimiz bir hafta, 2, 3, 4, 5, 6, 7 haftadan beri faqat o'sish beryapti. U degani sog'lom bozorda narx qanaqadir o'sgandan keyin pastga tushishi kerak. Hozir faqat tepaga qarab o'sdi. Shuning uchun ham men long pozitsiya ochganim yo'q Bitcoin bo'yicha. Qanaqadir bir korreksiya bo'lishini kutyapman. Aytganimdek 105.000, 104.000 undan ham pastga tushadigan bo'lsa, 100.000 shunaqa atrofidagi darajalarga narx tushishi kerak. Keyin mana ko'rib turganingizdek indikatorni razgruzka qilish uchun ham, indikator pastga tushish uchun narx qanaqadir korreksiya bo'lishi kerak Bitcoinda. Примерно aytadigan bo'lsak 8-10% gacha narx tushishi kerak. Korreksiya bo'lishi kerak. Agar qanaqadir kuchli nima deydi, fundamental yangilik chiqadigan bo'lsa, narxni u holatda Bitcoinni 120.000, 128.000 dollargacha olib borishi mumkin. Biroq hozirgi holat bo'yicha narxni men korreksiya kutyapman. Ethereum USDT ga keladigan bo'lsak, Ethereumda bir kunlik grafik ko'rib turganingiz, Ethereum bu yerda hozir kuch yig'yapti. Mana bu joyda pastga tepaga pastga tushib, qanaqadir savdo kanali deb olsak bo'ladi. Mana bu orasini 2730-daraja bilan 2331-darajani savdo kanali deb olsak bo'ladi. Mana shu joyda efir kuch yig'moqda. RSI ga qaraydigan bo'lsanglar, bu yerda ham RSI pastga qarab turibdi. Bu yoqda bizda narximiz tepada turibdi. U degani ozgina kichkina qanaqadir divergensiya bor. Biroq bu mana bu narx pastga darajaga tushadigan bo'lsa 2300 ga уже divergensiya menimcha yo'qoladi. Shuning uchun Ethereumda hali o'sishga Bitcoinday kritik emas indikatorlar. Shuning uchun Ethereumda yana bir bor o'sib, misol uchun masalan bizdagi gapimiz bor 2880, 3200 dollar atrofida gap bor. Shu gapni yopish uchun kuchi yetadi. Misol uchun hozir bu mana bu pastga tushib turib, keyin bitta tepaga chiqib
3000, 3200, 3300 gacha bemalol gapni yechishi mumkin. Lekin nima sharoitga qaraymiz, bozor holatiga. Agar bitcoin tushadigan bo'lsa, bilasizlar, bitcoinning narxi tushgan vaqtda butun hamma ko'pincha altcoinlarning ham narxi tushadi. Shuning uchun bozor holatiga qarab savdoga kirishga bo'ladi. Bu yerda misol uchun bizda yana 200-chi o'rtacha harakatlanuvchi bor bizda. Bu ham bizga qo'llab-quvvatlovchi liniyasi hisobida yordam berishi mumkin. Haftalik time frame'da efirni ko'radigan bo'lsanglar, bu yoqda indikatorlar hali qizgani yo'q unchalik, yaxshi hammasi. Shuning uchun Ethereum bemalol mana shu $3000 narxga ko'tarilishi kerak. Endi dominatsiyaga keladigan bo'lsak, Bitcoin dominatsiyasida haligacha pasayishga harakat ko'rmayapmiz. Faqat dominatsiya 60,5-63% dan keyin pastga tushadigan bo'lsa, mana bu o'rin, mana bu darajadan pastroqqa tushadigan bo'lsa, bu примерно hafta oxirlarigacha borishi mumkin. Shunday kuchli mumkinchiliklar keyin ochiladi altcoin bozori uchun. Tepaga hozir mashitdan tepagacha chiqib, mana bu 65-darajaga chiqishi mumkin. 65%, hattoki 70-darajalargacha chiqishi mumkin dominatsiyamiz. Pastga yurish uchun aytdim, 63,5% dan pastga yopilish kerak shamchamiz. Shunga qarab pastga yuradimi yo'qmi deb aytib berishimiz mumkin. Undan keyin mana bu joyda bizda darajamiz bor. Mana qo'llab-quvvatlagan bir marta 62% darajamizda, uni tagida yana 200-chi o'rtacha harakatlanuvchi turibdi. Bu ham qo'llab-quvvatlovchi nimasini ko'rsatishi mumkin, darajasini. Shuning uchun bu Bitcoin dominatsiyasini faqat hozircha biz kuzatamiz. Crypto Total Market. Bu kripto bozor kapitallashuviga keladigan bo'lsak, bu yerda ham korreksiya bo'lishi signallari bor. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, поглощение bo'lgan shamchada bir kunlik time frame'imizda katta поглощение bo'lgan va yangi narx tepaga chiqmadi. Endi bu pastga yurib berish kerak. RSI'ni oladigan bo'lsak, bu yerda RSI'da bizda yaqqol divergensiya ko'rinib turibdi. Mana bu joydan pastga oladigan bo'lsak, tepaga o'rinimizda bu yoqdan bu yoqqa bo'lib turibdi. Mana shuni divergensiya deydi. Bu yoqda RSI chizig'i pastga qarab harakatlanyapti, narx tepaga qarab harakatlanyapti. Shuni divergensiya deyiladi. Bu divergensiya bo'yicha hozir bizga narx tushib berish kerak. Mana bu indikator razgruska bo'ladi, pastga tushadi. Примерно bu yerda mana bu pastki savdo kanalida, bu yerda pastki savdo kanalimizni pastki o'rinigacha kelishi mumkin. 3 trilliongacha. Agar u dosh bera olmasa, undan ham pastga tushib, bizda 209 da o'rtacha harakatlanuvchi 200 kunlik o'rtacha harakatlanuvchimiz bor. Kuch qo'llab-quvvatlashi mumkin va undan keyingi daraja 208, 207 trilliongacha pastga tushib ketamiz agar. Biroq asosan hozir bozor holati yaxshi, faqat korreksiya bo'lishi kerak. Shuning uchun tutadiganman daraja bu 3 trilliongacha uzoqroq pastga tushadigan bo'lsa 208, 209 trilliongacha korreksiya bo'lishi kutilyapti. Biroq yangilik qanaqadir yaxshi yangilik hozir chiqadigan bo'lsa, kuchli bir yangilik chiqsa kripto bozor haqida, kripto bozorni примерно 6-7% tepagacha olib chiqib, mana shu savdo kanalimizni tepagi o'rinigacha chiqishimiz mumkin. Faqat kuchli qanaqadir yangilik chiqsa, kriptovalyutalarga nimasi bor, aloqasi bor. Agar tepaga chiqib yaxshi qanaqadir yangilik bo'lib tepaga chiqadigan bo'lsa, u vaqtda keyin undan keyin bizda 10%, 15% gacha pastga tushish korreksiyasi bo'ladi. Hozir agar korreksiya bo'lmasa tepaga chiqib ketadigan bo'lsa. Total 3 deganimiz bor. Bu yerda Total 3 bu faqat altcoinlarni kapitallashuvi. Bu yerda Ethereum, Bitcoin yo'q. Ko'rib turganlar birinchi bir kunlik time frame. Bu yerda narx tepaga qarab yuryapti. Targoviy nima deydi? Savdo kanalimiz bor. Endi bu yerda biroq imенно savdo kanalini pastki tomonda narx to'xtab qoldi. Bu yerda RSI da ko'radigan bo'lsanglar, bu yerda ham RSI da bizda pastga qarab razgruska bo'lyapti indikator. Menimcha narx faqat shu yerda turadi yoki ozgina mana bu joyga tushishimiz mumkin. 840 milliard yoki 800 milliardgacha narx tushadigan bo'lsa, bu juda ham bozor uchun sog'lom korreksiya bo'ladi. Sog'lom o'sishda, bozor o'sishida sog'lom korreksiya bo'lishi kerak. Bu nimani ham kuzatamiz.
nima bo'lishini. Mana shu qisqa obzorimiz mana shunaqa edi. Bizni kuzatishda davom eting. Tradingni texnik o'rganmoqchi bo'lgan do'stlaringizga yuborib qo'ying bizni roliklarimizni. Like bosishni unutmanglar. E'tiboringlar uchun rahmat.